Abror Muhtar Ali, Salihxon Domla, Shukrullo Domlaga bu video murojaat bo'ladi. Maksimalni podelitsiya qilib, tarqatorasizlarga ko'pi singillar bu videoni ko'rgan insonlar. Alloh rozi bo'lsin. Ustozlar, shu kunlarda birikta badilchilar chiqib qoldi. Namangan, Andijon, Farg'ona, Samarqand, Qashqadaryodan badilchilar chiqdi. Endi badil o'ynaydi, endi til ojiz gapirishga. Yechib kiyib turgan tursugini yechib og'ziga solyapti ustozlar. Men sizlardan talab qilib, iltimos qilib qolaman. Men talab qila olmayman sizlardan, iltimos qilaman. Shu badil o'ynayotganlarga o'zingizlarning fikringizni aytsanglar. Allohga qanaqa jazosi kutayotganini aytsanglar. Biz har qancha gapirdik, blokka tiqishga harakat qildik, mana akalarimiz bor ekan, Alloh rozi bo'lsin. Shular ham harakat qilishdi. Endi ular gapirayotgan gaplar tanada o'rnamaydi. Bir-birini onasini bir-biriga qildiryapti. Endi men misol qilib aytaman. Mana Dog'iston, Chechen, Ingush, Tatar, Tojik, hamma millatdan men yaqin birodarlarim bor, akalarim bor-da. Yaxshi insonlar, ilmi bor. Endi ular ko'rib aytayaptiki menga bir kun. Ha, sizlar musulmonsizlar-yu, nimaga bunaqa qilyapti deb aytayapti ustozlar. Alloh rozi bo'lsin. Hurmat bilan sizlarga chiqyapman shu video murojaat. Iltimos sizlardan admitga qilib, mana shu ustozlarni har bitta ahli ilmni admitga qilib qo'yib qo'yinglar iltimos sizlardan. Videoni Telegram gruppa, Instagramga hamma yoqqa tarqatinglar iltimos sizlardan. Shu ustozlarimiz, ahli ilmlarimiz fikrini bildirsa, bular mo'jiz qaytib qolar. Qaytmasa inshaalloh prokuraturaga bo'lsa ham chiqib, telefon qilib hammamiz birlashib telefon qilamiz prokuraturaga. Milliy xavfsizlik xizmatiga ham telefon qilamiz kerak bo'lsa. Men sizlarga nomerlarni hammasini aytaman. Bu zapadlo ishlat qilinmaydi. Bunaqa ifloslarni millat sharmanda qilyapgan. Biz Imom al-Buxoriyni avlodimiz, Jaloliddin Mangoberdini avlodimiz. Aka-uka opa singillar shularni padish qilib o'tirgan. U Amerikada fura meni dog'onlar, pito sharalar. Sanla shularni paddish qilib o'tiribsanla, sani orqangdan bular tursingni og'ziga solyapti, yo bir man ko'tman deyapti. Astagfirullah. Endi qo'pollashib ketdim, uzr. Lekin shu videoni tarqatib podelitsiya qilinglar, iltimos qilaman. Alloh uchun Abror Muhtor Ali, Shukrullo domlani, Salohiddin domlani, Salohiddin domlani ham admitga qilib, hammalarni admitga qilinglar. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Internetda nima trend bo'lsa, shuni qilib ketaveradi. Mana bitta boshqa davlatda qanaqadir bitta muzikaga ikkitasi tushibolib heppimga o'xshab unga tushmoqda bo'lsa shuni qilyotibdi-yu. Noto'g'ri bo'lsa aytinglar. Mana hozir yangisi chiqibdi trendga. Bitta sigir turadi, bitta so'qim turadi. O'tiribdilar yonlarida bitta qiz unga tushyapti, shu trendga kirib boryapti. Deb o'ylab ko'ring, bu tupoy, sani bu na millatingga, na islomingga na bu bizi mentalitetga to'g'ri kelmaydi bu narsa bu. Men Instagramga kirsam, uji shunaqangi videolarni ko'p qo'yish bo'lyapti. Bola o'tiribdi, oldida bitta qiz qinchalni o'nga tushyapti, bir narsalar qilyapti. Bu qarasiz boshqa millatmikin, boshqa din egasimikin siz? O'zbek eki u ham, musulmon. Bu nima degani? Lattavosh o'sha chumo bir ikkichi miyasi rivojlanmay qolib ketgan qala hayotda orqada qolib ketgan bolalar shuni taqlidchi bo'ladi. Ha Alloh bizga Qur'onda taqlid qilmoqchi bo'lsang, o'rnak olmoqchi bo'lsang, andoza olmoqchi bo'lsang, payg'ambaringdan oldik-ku. Biz o'zimizni payg'ambarimiz alayhissalomga o'xshatmaganimizgacha kim musulmon bo'lamizni o'ylaysizmi? Rasulullohga o'xshamaymiz, avora bo'lmaymiz, biz kim musulmon deb bo'lmaydi bizni. To'g'ri ko'rinishdan o'xshamaymiz, lekin xulq jihatdan harakat qilishimiz kerak. Rasululloh qana yurganlar, qana o'tirganlar, qana ko'rishganlar, qana yurganlar, qana yeganlar, hammasini kopiya qilib olib, shunga o'zimizni o'xshatishimiz kerak. Rasululloh qana ko'rishganlar, o'sha paytda aligahlari bor edi, kachoylar bor edi, qullar bor edi, kambag'allar bor edi. Jismonan zaif urusha olmaydigan sahobalar bor edi.
Hazır içizde menmen diyen, o yar var hemen diyen izem. Hazreti Ali bitti bünnüz geçer tuklatı koyun ya, gel kazıp bu gende. Şuna kanki kaçoy bugün Hazreti Ali ile. Hazreti Osmanlılar milyarder bugün bile. Lekin okuyun hayatını, yer bilen bitti bugün. Lekin hemen bilen aslında bir hal görüşkenler. Bilal kuludu, Bilal bilen kanak görüşseler, Osman milyarderdiler, şunu diye görüşkenler. Ne demek ya bugün biz her hal görüşemiz? Ne demek ya? Ha, ise bu azıb trendlerle bu yigit zor. Dostum yaşımız. Sınıfta iki tez uğrup getirse bu fasasın ün götürlerdi. Bunu altı ne deydi bu nevallerdi? Altı yüzüye gelse deydi. Bu ne mesela bu? Biz kaçan yaşı adam bulamız. Ölgenden mi? Kaçan meçse kiramız. Cuma günü ölseyi cesedimiz kiradı mı? Kaçan eşkiyemizi amal kılamız. Kaçan. Hansam birbirimizga mona eshit mona eshitdi qani amal sigaret haromligini bilasizlar chekyapsizlar nos haromligini bilasizlar chekyapsizlar yolg'on harom chaqimchilik harom nikohda bo'lmagan ayollar bilan bo'lgan libboy atnashini harom yonki ibodat qilmay yurishlik Allohning gapiga kirmaslik bu gunohi kabira harom hamma yo'lni bilib turib qilyapmiz bu Akeler biz oylamayalım ki, bugün günüm ottu, ertegi ottu, boğulunu yakışık etti yaptı, zor, hammasın yakışık, işim zor, taldan tuttan kılın, maşini av aldım, ya bu, de öyle parasız, dünyadaki hemen arsanın en zoru, imansızlardır, arasılar mı?